Assalamu alaikum, hurmatli teletomoshabinlar. Xabaringiz bor, joriy yilning 20-avgust kuni mamlakatimiz tarixida ilk marotaba O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlar va investorlar bilan ochiq muloqoti bo'lib o'tdi. Bugungi brifingda sizlarga mazkur tadbirga tayyorgarlik ko'rish hamda endilikda amalga oshiriladigan ishlar haqida aytib o'tmoqchiman. Brifingimiz doirasida 3ta yo'nalish bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Demak, birinchisi. Ochiq muloqotga tayyorgarlik ko'rish jarayonlari va Respublika shtabi faoliyati yuzasidan. Mazkur uchrashuvga tayyorgarlik ko'rish doirasida Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi hamda bir qator mas'ul idoralar va vazirliklar bilan hamkorlikda maxsus call markazlar va tadbirkorlar murojaatlarini qabul qilish va tahlil etish Respublika shtabi tashkil etilgan edi. Tadbirkorlar murojaatlari 20-iyuldan 10-avgustga qadar call markazlar tomonidan qabul qilindi. Ularni tahlil qilish uchun tashkil etilgan Respublika shtabi dam olish kunlarisiz kun-u tun faoliyat ko'rsatdi. Shtabning 9ta ishchi guruhi tomonidan tadbirkorlarning faoliyati davomida yuzaga kelayotgan muammolar, mamlakatimizda ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash bo'yicha taklif va tashabbuslar, biznesni kengaytirish va rivojlantirishga doir murojaat va g'oyalar tahlil etildi. So'ng murojaatlar tegishliligi bo'yicha vazirlik, idora, xo'jalik birlashmalari, tijorat banklari hamda mahalliy hokimliklarga yetkazildi. Kelib tushgan murojaatlar bo'yicha ishchi guruhlar tadbirkorlar bilan bog'lanib, individual xarakterga ega bo'lgan masalalarni hal etish choralari ko'rildi. Xuddi shuningdek, viloyatlarda ham hududiy shtablar tashkil etilib, har bir tadbirkorning murojaati alohida o'rganildi. Bundan tashqari, prezidentimizning tadbirkorlar bilan o'tkazilgan ochiq muloqotdan oldin iqtisodiyotni yanada rivojlantirish va biznes muhitini yaxshilash masalalariga oid dolzarb tendensiyalarni muhokama qilish maqsadida ekspertlar hamjamiyati bilan ham onlayn uchrashuvlar tashkil etildi. Shtab faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, o'tgan davr mobaynida Respublika shtabiga jami 15309 murojaat kelib tushdi. Shundan 12140tasi individual muammolar, 1236tasi tizimli muammolarni hal etish bo'yicha takliflar, 1804tasi tashakkurnomalar, qolganlari esa boshqa masalalarga oid edi. Ushbu murojaatlarning har birini hal etish bo'yicha nazorat o'rnatilib, bugungi kunda 12 mingdan ortiq, ya'ni 92% masalalar bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi va ijobiy hal etildi. Murojaatlarning barchasi 16ta asosiy sohalarga ajratilgan. Eng ko'p murojaatlar asosan biznesni moliyalashtirish, kreditlash va subsidiyalar berish, yer ajratish masalalari, bino ajratish va xususiylashtirish hamda soliq tizimi bo'yicha kelib tushgan. Murojaatlarni hudud kesimida tahlil qilganda, Toshkent shahardan 1672ta, Surxondaryo viloyatidan 1456ta, Toshkent viloyatidan 1429ta, Qashqadaryo viloyatidan 1364ta, Farg'ona viloyatidan 1309ta tadbirkorlar faoliyat bo'lishganini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi masalamiz bu davlatimiz rahbarining tadbirkorlari bilan ochiq muloqot shaklidagi uchrashuvida belgilab bergan 7ta yo'nalish haqida. Birinchi yo'nalish bu biznesni moliyalashtirish va moliya kredit masalalari. Bunda tiklanish va taraqqiyot jamg'armasidan bozor tamoyillari bo'yicha qo'shimcha 600 million dollar ajratilishi, xalqaro moliya bozorlarida milliy valyutada 5 trillion so'mlik yevro bondlar chiqarilishi, tadbirkorlarga kreditni milliy valyuta so'mda va biznes vakillari uchun maqbul foizlarda berish tizimi yo'lga qo'yilishi, banklarda beriladigan kreditlarning muddatini cheklash amaliyoti bekor qilinishi va boshqa tashabbuslar ilgari surildi. Ikkinchi yo'nalish bu soliq tizimini takomillashtirish, biznesga soliq yukini imkon darajada kamaytirish bo'yicha. Bunda maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonun qabul qilingunga qadar iqtisodiy zonalarda ro'yxatdan o'tgan tadbirkorlarga berilgan imtiyozlar saqlab qolinishi
Yer qaridan foydalanganlik uchun soliq stavkasi 2 barobarga kamaytirilishi va 13 mingta umumiy ovqatlanish korxonasi yil yakuniga qadar yer va mulk solig'idan ozod qilinishi belgilandi. 3-chi yo'nalish bu yer ajratish masalasi. Tadbirkorlik subyektlarining egallab turgan yer maydonlari ularga mulk qilib rasmiylashtirib berilishi ta'kidlandi. 4-chi yo'nalish biznes uchun zarur bo'lgan infratuzilma masalalari. Bunda 2022 yil 1 yanvardan boshlab qiymati 200 milliard so'mga teng loyihalar bo'yicha elektr, tabiiy gaz, suv tarmoqlari va yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq masalalarni hal etish to'liq davlatning zimmasida bo'lishi va kelgusi 2 yilda mamlakatimiz bo'yicha qo'shimcha 200 ta sanoat zonasi tashkil etilishi belgilab berildi. 5-chi yo'nalish bu eksportyor korxonalarni qo'llab-quvvatlash, kichik biznesni eksport faoliyatiga keng jalb etish. Joriy yilning 1 oktyabridan eksportdan valyuta tushumini kutmasdan qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarib berish tartibi barcha tarmoqlarning halol ishlaydigan va intizomli boshqa eksportyorlarga nisbatan tatbiq etilishi hamda yiliga 20 million dollardan ortiq eksport qiluvchi korxonalarga eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan 5 million dollargacha imtiyozli kreditlar ajratilish takliflari ilgari surildi. 6-chi yo'nalish transport logistika masalalari. Yuk avtomobillarini olib kirishga 2 yil avval berilgan bojxona imtiyozlari yana 3 yilga uzaytirish va shu bilan birga 2022 yilda o'z vagoni va konteyneriga ega bo'lgan xususiy logistika operatorlari faoliyati yo'lga qo'yilishi belgilab berildi. 7-chi yo'nalish tadbirkorlik faoliyatiga aralashuvlarni qisqartirish, sohadagi tartib taomillarini soddalashtirish, xususiy mulk daxlsizligi borasidagi siyosatni qat'iy davom ettirish. Bunda 2022 yil 1 yanvardan boshlab subsidiyalarni ajratish bo'yicha murojaatlar yagona darcha tamoyili asosida qabul qilinishi va tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun barcha ruxsat etuvchi hujjatlar onlayn tarzda rasmiylashtirilishi ta'kidlandi. 3-chi masala bu ochiq muloqotdan so'ng amalga oshirilishi belgilangan ishlar to'g'risida. Berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida amalga oshirish davlatimiz rahbarining bir qator farmoyish, qaror va farmonlari qabul qilindi. Xususan, 24 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlar bilan ochiq muloqotida belgilangan vazifalarni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishi qabul qilindi. Mazkur hujjatda mamlakatimizda ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash bo'yicha aniq vazifalar belgilangan. Shu kunning o'zida mamlakatimiz rahbarining qo'shilgan qiymat solig'i ma'muriyatchiligini takomillashtirish to'g'risida qarori ham qabul qilindi. 25 avgust kuni umumiy ovqatlanish va turizm sohalarini qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlari hamda investitsiya loyihalarini tashqi infratuzilma bilan ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risida qarorlari qabul qilindi. Shu bilan birga, ochiq muloqot doirasida belgilangan topshiriqlarni amalga oshirish bo'yicha ishlar hozirda davom ettirilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.